Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Bugungi mavzumiz umumta'lim maktablarida jismoniy tarbiya. Xo'p, rejamizda birinchisi maktab yoshidagi bolalar jismoniy tarbiyasi, ikkinchisi darsning vazifasi va maqsadi. Ta'lim tarbiyaviy sog'lomlashtirish vazifalari. Uchinchisi darsning tuzilishi, darsga vazifa qo'yish turlari. To'rtinchisi o'quv kun tartibida sog'lomlashtirish tadbirlari. 5-chisi o'quvchilar o'rtasida o'tkaziladigan sport musobaqalari va 6-chisi tibbiy nazorat. Maktab yoshidagi bolalarni biz 3 guruhga bo'lib olamiz. Bu birinchisi boshlang'ich, ya'ni kichik maktab yoshidagi bolalar, o'rta yoshdagi bolalar va yuqori katta yoshdagi bolalarga bo'lib olamiz. Ya'ni boshlang'ich, ya'ni kichik yoshdagi bolalarga 1-sinfdan 4-sinfgacha bo'lgan o'quvchilarni o'z ichiga oladi. O'rta sinflarga, ya'ni o'rta yoshga 5-sinfdan 8-sinfgacha bo'lgan yoshlarni o'z ichiga oladi. Yuqori sinf, ya'ni katta yoshdagi bolalarga esa 9-sinfdan 11-sinfgacha bo'lgan bolalarni o'z ichiga oladi. Maktab yoshidagi bolalarda jismoniy tarbiya jarayoni biz pedagoglardan maktabda ishlash uchun jismoniy tarbiyaning asosi nimalardan iboratligi, uning mazmuni, tashkil qilinishi, bolalarni harakatga o'rgatish metodikasini bilishni talab qiladi. Ya'ni maktab yoshidagi bolalarda jismoniy tarbiyaning jarayonining maqsadi bu o'quvchilarni asta-sekinlik bilan ularni jismoniy kamolatga erishishi va shu asnoda hayotga, ijodiy mehnatga va vatan mudofaasiga tayyorlashni nazarda tutadi. Ya'ni maktab yoshidagi jismoniy tarbiya jarayonining ikki xil vazifasi bor. Bu birinchisi umumiy vazifalar, ikkinchisi bu xususiy vazifalar hisoblanadi. Umumiy vazifalar bu ya'ni nima? Ta'lim berish, jismonan tarbiyalash, sog'lomlashtirish bu jismoniy tarbiya darsining umumiy vazifasi bo'lsa esa, xususiy vazifasiga davlat ta'lim standarti asosida maxsus vazifalar tarzida hal qilinadigan vazifalar kiradi. Ya'ni jismoniy tarbiya uchun davlat ta'lim standarti dasturi nima? Biz bilamizki, barcha fanlar o'zining yaratilgan darsliklari asosida yillik ish rejalarini tuzadi va darsliklari davlat ta'lim standarti asosida yozilgan bo'ladi va shu darsliklar asosida boshqa fanlar yillik ish rejasini tuzib olishadi. Lekin jismoniy tarbiya darslari bundan sal mustasno. Jismoniy tarbiya fani uchun aynan yaratilgan darslik mavjud bo'lmaganligi sababli jismoniy tarbiya o'qituvchilarini uchun davlat ta'lim standarti dasturi bu 2019 yilda qabul qilingan milliy dastur hisoblanadi. Milliy dastur nima? Milliy dasturda bu sinflar kesimida taqsimot qilingan darslar soni, mavzulari va har bir sinf uchun belgilangan mavzularga tegishli bo'lgan vazifalar. Ya'ni masalan, 1-sinflar uchun yengil atletika, gimnastika, harakatli o'yin, shaxmat va shashka darslari belgilangan. Ya'ni gimnastika darsidan 1-sinflar uchun qanday mashqlarni bajartirish kerak? Masalan, oldinga orqaga yumaloq oshish, mustik ko'prikcha hosil qilish mashqlarini bajartirishimiz mumkin. Vazn saqlash mashqlarini bajartirish. Yengil atletika mavzusida esa 30 metrga yugurish, tennis koptokchasini uloqtirish, uzunlikka sakrash kabi mashqlarni bajartirishimiz mumkin. Eng ko'p dars vaqti ajratilgan mavzumiz bu harakatli o'yinlar hisoblanadi. Har bir sinflar kesimida harakatli o'yinlarning nomlari va ularning qay tartibda o'ynalishi kerakligi bu milliy dasturimizda to'liqligicha bayon qilib yozilgan. Milliy dastur asosida biz darslarimizni tashkil qilamiz va milliy dasturimiz asosida berilgan harakat ko'nikmalarini va malakalarini o'quvchilarda rivojlantirishga harakat qilamiz. Jismoniy tarbiya darslarida ta'lim berish vazifalari o'quvchilarni o'quv dasturi asosida jismoniy mashqlarni bajarishga, ularni mustahkamlash va takomillashtirishga, ko'nikma va malakalarni rivojlantirishga hamda harakatlarni amaliyotda qo'llashga o'rgatishga yo'naltirilgan. Shuningdek, o'quvchilarni jismoniy tarbiya va sport, sog'liqni saqlash, chiniqish, jismoniy madaniyatga doir nazariy bilimlarni oshirishga qaratilgandir. Xo'p, jismoniy tarbiyalash bu nima? Jismoniy tarbiya darslarida o'quvchilarni barcha insoniy fazilatlarini, jumladan aqliy, axloqiy, etik, estetik tarbiyalash, shuningdek ularda millatparvarlik, vatanparvarlik, insonparvarlik kabi ko'plab ijobiy g'oyalarni singdirish bu jismoniy tarbiya darsining
vazifalardan biri hisoblanadi. Jismoniy tarbiya darslarida sog'lomlashtirishga yo'naltirilgan vazifasi, ya'ni jismoniy tarbiya darslari jarayonida darsni to'g'ri uyushtirish, sanitariya gigiyena qoidalariga rioya qilish, darslarni ochiq havoda o'tkazish orqali o'quvchilarni sog'lomlashtirish vazifalari hal qilinadi. Ya'ni jismoniy tarbiya darslarini biz 3 qismga bo'lib olamiz. Bu birinchisi tayyorlov qism, ikkinchisi asosiy qism, uchinchisi esa yakuniy qism deb olamiz. Tayyorlov qismiga 8 minutdan 12 minutgacha vaqt ajratiladi. Asosiy qismga esa 25 minutdan 30 minutgacha vaqt ajratilgan. Yakuniy qism uchun esa 3 minutdan 5 minutgacha vaqt ajratiladi. Har bir qismning o'zining vazifasi va bajarish kerak bo'lgan funksiyasi mavjud. Boshqa fanlardan farqli o'laroq jismoniy tarbiya darslarini o'tishning o'ziga yarasha qonun-qoidalari va tartiblari mavjud. Jismoniy tarbiya darslari sport maydonchalarida, sport zalda o'tilganligi bois jismoniy tarbiya darslari avvalambor saflanishdan boshlanadi. Xo'p, birinchi o'quvchilar saflanadi, salomlashiladi, davomat aniqlanadi. O'quvchilarning sog'lig'idagi muammolar bor-yo'qligi aniqlanadi va undan keyin saf mashqlari. Saf mashqlardan keyin umrojlantiruvchi mashqlar, undan keyin esa uyga berilgan mashg'ulotlarni qaytarish vazifasi bajariladi. Bu hammasi tayyorlov qismida amalga oshiriladigan jarayonlar hisoblanadi. Asosiy qismda esa asosiy bugunga o'tiladigan davlat standartida belgilangan va o'qituvchining yillik ish rejasida belgilangan mavzuning asosi o'tiladi asosiy qismda. Ya'ni yengil atletika bo'ladigan bo'lsa, yengil atletikada qisqa masofalarga yugurish mavzusi bo'ladigan bo'lsa, o'qituvchi asosiy qismda mana shu yengil atletikani qisqa masofalarga yugurish haqida ozgina ma'lumot, nazariy ma'lumot berib o'tadi va o'quvchilarni guruhlarga bo'lib o'tish ham mumkin bu darsni yoki umumiy jamoa shaklida ham o'tish mumkin. Bu o'qituvchining o'zining metodik yondashishiga bog'liq darsni qay darajada o'tishi. Ya'ni masalan, agar 3ta fazaga bo'lib yugurtiradigan bo'lsa, masalan, birinchisi 30 metrga, keyingisi 60 metrga, keyingisi 100 metrga yugurtirishga 3ta guruhpaga bo'lib olsa, masalan, sinfda 30ta bola bo'lishi mumkin. Ularni 10-10tadan guruhlarga bo'lishadi. Masalan, 10ta bola 30 metrga yuguradi, 10tasi 60 metrga, 10tasi 100 metrga yugurishi mumkin. Bunda har birta jamoaga yaxshi o'zlashtira oladigan yoki sekundomerni tushunadigan o'quvchilarni birontasi tanlanadi va shu orqali darsning asosiy qismi o'tiladi. Bunda qaysi komanda o'ziga belgilangan vazifani bajarib bo'lsa, ular keyingi shartga o'tadi. Masalan, 30 metrga yugurgan o'quvchilar ular 30 metrga yugurishni tugatishgandan keyin ular 60 metrga yugurishga o'tishadi. 60 metrda tugatganlar 100 metrga, 100 metrda tugatganlar esa 30 metrga yugurishga o'tishi mumkin. Shu tariqa asosiy qismdagi bajarish kerak bo'lgan vazifalar amalga oshiriladi va ular guruh almashinib darsning asosiy qismini bajarib tugatishadi. Darsning yakuniy qismida esa ya'ni o'quvchilar darsning yakuniy qismida qanday tashkil qilinadi? Darsning yakuniy qismida o'quvchilarning dastlabki kelgan holatiga qaytarish, ya'ni nafas mashqlari, organizmni tiklovchi mashqlar beriladi va ular dastlabki holatidagi yurak pulsi urishiga qaytarilishi kerak. Va ular dars davomida faol qatnashgan o'quvchilar rag'batlantiriladi, baholanadi va ular qayta saflanib, xayrlashiladi va o'qituvchining oxirgi qiladigan vazifasi o'quvchilarni sport zalidan yoki o'quv maydonchasidan chiqarib yuborish kerak. Agar ular boshlang'ich sinf o'quvchilari bo'lsa, boshlang'ich sinf o'quvchilarini kiyinish xonasigacha kuzatib borib, ularning kiyinishi uchun ham yordam berish kerak hisoblanadi jismoniy tarbiya o'qituvchisi. Agar ular yuqori sinf o'quvchilari bo'ladigan bo'lsa, 5-sinf sinfda yuqori bo'ladigan bo'lsa, ularni kiyinish xonasigacha kuzatib qo'yishlari kerak hisoblanadi. Dars bu jismoniy tarbiya mashg'ulotlarining tizimli shakli bo'lib, sinflarda dars jadvali asosida o'quv dasturi mavzularini o'qitish jarayoni hisoblanadi. Ya'ni jismoniy tarbiya darsi ham dars jadvaliga qo'yilgan bo'ladi va jismoniy tarbiya mashg'ulotlaridagi mavzular ham davlat ta'lim standartida belgilangan bo'ladi. Hozirgi kunda maktablarda jismoniy tarbiya o'qituvchilari uchun juda ko'plab mas'uliyatli vazifalar topshirilgan. Ya'ni
jismoniy tarbiyani maktabdan va darsdan tashqari bo'limlari ham ko'p. Masalan, oladigan bo'lsak, darsgacha bo'lgan gimnastika mashqlari, tanaffuslarda o'ynaladigan o'yinlar, darsdan keyingi tashkil etiladigan sport to'garaklari. Bular hammasi darsdan keyingi va maktabdan va sinfdan tashqari sog'lomlashtiruvchi ishlar hisoblanadi. Bularning barchasiga esa maktabdagi jismoniy tarbiya o'qituvchilari mas'ul hisoblanadi. Ya'ni ertalabki bajartiriladigan dars boshlanishidan avvalgi gimnastika mashqlari, ya'ni bunda o'quvchilar maktabga kelishadi va maktabda dars boshlanishidan 15 minut, 20 minut avval ertalabki gimnastika mashqlari bajartiriladi. Agar havo yaxshi bo'lsa, maktabning maydonchasida amalga oshiriladi. Agar havo bulutli, yomg'ir, yog'ingarchilik havo bo'ladigan bo'lsa, maktab koridorida yoki sport zalida bajarilish kerak bu mashqlar deb aytib o'tilgan. Tanaffusda o'ynaladigan o'yinlar, ya'ni tanaffuslarda bolalar o'ynaladigan o'yinlarga ham jismoniy tarbiya o'qituvchilari mas'ul hisoblanadi va jismoniy tarbiya o'qituvchilari tanaffusda o'ynaladigan o'yinlarga jihozlar bilan ta'minlash kerak hisoblanadi. Darsdan keyingi olib boriladigan sport to'garaklari, ya'ni sport to'garaklariga ham jismoniy tarbiya o'qituvchilari mas'ul bo'ladi. Maktabdagi jismoniy tarbiya o'qituvchilari o'zlarining yaxshi bilgan va o'zlari o'zlashtirib olgan sport turidan to'garak mashg'ulotlari tashkil qilishi mumkin va shu to'garak mashg'ulotlariga o'quvchilarni jalb qilib, ular bilan birgalikda ishlash mumkin. To'garak tashkil qilish uchun ular avvalambor o'quv yilidan boshlanishdan avval e'lon beriladi va shu e'lon orqali ular to'garaklariga shu maktabning o'quvchilarini jalb qilib olishi mumkin. To'garak o'quvchilari bitta guruhda 25tadan 40tagacha o'quvchini jalb qilib olishi mumkin. Bu to'garaklar professional sportchi tayyorlamaydi. Bu to'garaklarda biz maktablarda olib boriladigan musobaqalar yoki maktablar o'rtasida o'tkaziladigan umid nihollari sport musobaqalari uchun sportchilar tayyorlashimiz mumkin faqat. Bu sport to'garaklarini tashkil qilishda maktabning ma'naviy ma'rifiy ishlari bo'yicha direktor o'rinbosari bilan birgalikda amalga oshiriladi va bu ishlar tizimli amalga oshirib boriladi. Maktabning jismoniy tarbiya o'qituvchilarining attestatsiyadan o'tkazish jarayoni ham bor. Avval hamma qatori jismoniy tarbiya o'qituvchilari ham test topshirib, attestatsiya jarayonlaridan o'tgan, lekin hozirgi kunda 2020 yil 16 dekabrda qabul qilingan Vazirlar Mahkamasining qaroriga asosan jismoniy tarbiya o'qituvchilari o'zining yo'nalishi bo'yicha amaliy tizimda amaliy mashqlar bajarish orqali attestatsiyadan o'tishadi. Ya'ni bu tizim 100 ballik tizimda hisoblanadi. 20 ballni maktabdagi faoliyati yuzasidan maktab ma'muriyati 20 ballni beradi, qolgan 80 ballni esa ular amaliy mashqlarni bajarish orqali to'plashadi. Ya'ni bunda 4ta mashq beriladi. 100 metrga yugurish, erkaklar uchun turnikka tortinish, keyin boshni orqasiga qo'lni qo'yib bukilib yozilish, keyin ayollar uchun gimnastika o'rindig'ida qo'llarni bukib yozish va uzunlikka sakrash kabi 4ta turdan ular attestatsiyadan amaliy mashg'ulotlar topshirishadi va shu orqali ular baholanib attestatsiyadan o'tgan hisoblanishadi. Yana jismoniy tarbiya o'qituvchilarining yil oxirida, ya'ni 30 sentyabr 2019 yili 823 sonli qaror Vazirlar Mahkamasining qaroriga asosan pedagog xodimlarga ustama belgilash bo'yicha ham qarorlar qabul qilingan. Bunda jismoniy tarbiya o'qituvchilari uchun ustama belgilashning ham alohida shakllari kiritib o'tilgan bu qarorga. Ya'ni jismoniy tarbiya o'qituvchilari ning o'quvchilari maktablar o'rtasida, viloyat, tuman, shaharlar o'rtasida o'tkazilgan musobaqalarda 1, 2, 3 o'rinlarni olsa, o'zining sohasi bo'yicha jismoniy tarbiya o'qituvchisi o'zi qatnashgan sport musobaqalarida ham 1, 2, 3 o'rinlarni olsa, maktablarda uyushtirgan sport musobaqalari orqali ko'plab tadbirlarda qatnashganligi uchun jismoniy tarbiya o'qituvchilari uchun alohida bob ajratilgan va u yerda har bir o'qituvchi tizimli qanday ustama olinishi belgilab o'tilgan. Jismoniy tarbiya o'qituvchilari uchun belgilangan, ya'ni sport musobaqasini o'tkazish uchun qanday tartiblar belgilangan? Ya'ni
sport musobaqasini o'tkazish uchun u o'quv yili boshida yillik musobaqalar jadvalini tuzgan bo'lishi kerak. Masalan, bir yil davomida har bir chorakda ikkitadan bittadan yoki sport musobaqasi uyushtirilishi haqida yillik ish rejasi tuziladi va u musobaqaga nechinchi sinflarni jalb qilishi yoki hududiy maktablar o'rtasida o'tkaziladi. Mana shu haqida yillik ish rejasi ishlab chiqqan bo'lishi kerak va shu yillik ish reja asosida u o'zining to'garagi orqali shunga o'quvchilarni tayyorlab borish kerak hisoblanadi. Ya'ni bunda har bir musobaqa tashkillashtirish vaqti kelgan paytda o'sha musobaqaning tashkilotchi jismoniy tarbiya o'qituvchisi musobaqa nizomini tuzib olish kerak hisoblanadi. Musobaqa nizomi bu nima? Musobaqa nizomi bunda o'tkaziladigan musobaqaning nomi va musobaqa nimaga mo'ljallangan va qaysi sport turidan o'tkazilayotganligi aniq aytilib o'tilishi kerak. Yana musobaqa yana nizomda keltiriladi. Musobaqaning o'tkazilish joyi, soati va vaqti yoziladi. Keyin musobaqaga qatnashadigan o'quvchilarning yoshi, sinfi yozib o'tiladi. Musobaqaga qo'yiladigan sovg'alar, musobaqaga beriladigan taqdirlash jarayoni va musobaqa bosh hakami, musobaqa o'tkazilish vaqti, soati hammasi to'liq musobaqa nizomida ko'rsatib o'tilishi kerak va musobaqa nizomi har bitta komandaga alohida-alohida tashlab berilishi kerak hisoblanadi. Musobaqa nizomi asosida tashkil qilinadigan sport musobaqalariga komandalar talabnoma bilan kelishadi. Talabnoma bu nima? Talabnomada bu har bitta komanda uchun alohida talabnoma tuziladi. Bunda o'quvchining ism familiyasi to'liq yozilishi kerak, o'quvchining tug'ilgan yili, uning sinfi, maktabi va oxirida maktab hamshirasi yoki mana shu maktab tegishli bo'lgan poliklinikaning vrachi tomonidan ularning sog'lig'i haqida tasdiqlovchi pechat va imzo bilan to'ldirilgan bo'lishi kerak. Talabnomaning oxiriga esa maktab hamshirasi va o'sha komandaga murabbiy bo'layotgan jismoniy tarbiya o'qituvchisi va maktab rahbariyati albatta qo'l qo'yish kerak hisoblanadi. Jismoniy tarbiyada yana nimalarga e'tibor bersak bo'ladi. Yana bittasi bu darsdan tashqari va sinfdan tashqari bo'lgan jismoniy tarbiyaning sog'lomlashtirish tadbirlaridan bittasi bu jismoniy tarbiya daqiqalari hisoblanadi. Jismoniy tarbiya daqiqalari bu nima? Jismoniy tarbiya daqiqalari bu boshqa fanlarda o'quvchilarning chigalini yozish, ularning diqqat e'tiborini tiklash, ularga keyingi mashg'ulot jarayonini bajarishga aktivligini oshirish uchun jismoniy tarbiya daqiqalari o'tiladi har bitta darsda. Ya'ni bu boshlang'ich sinflarda ko'proq o'tiladi. Chunki biz bilamizki, boshlang'ich sinf o'quvchilari o'yin jarayonida bo'ladi va ularda ko'proq o'yin metodi ko'proq shakllangan bo'ladi. Ya'ni ularda bitta joyda o'tirish yoki o'qituvchi tomonidan berilayotgan ma'lumotlarni to'liqligicha qabul qilib olish ularda hali to'liq rivojlanmagan bo'ladi. Ularda o'yin qaroqlik, diqqatning bo'linishi kabi jarayonlar tez va ko'p kuzatiladi. Jismoniy tarbiya daqiqalari esa mana shu jarayonni bir muncha kamaytirib, darsga bo'lgan aktivlikni oshirib beradi. Ya'ni o'qituvchi o'quvchilarni diqqat bo'linayotganligi va darsga bo'lgan aktivlik pasayganini sezganidan darrov jismoniy tarbiya daqiqalarini amalga oshirish kerak. Masalan, matematika darslarida qo'l harakatlari, oyoq harakatlari bilan bajariladigan jismoniy tarbiya daqiqalarini o'tkazish mumkin. O'qish, ona tili darslarida esa she'riy tarzdagi jismoniy tarbiya daqiqalarini o'tkazish mumkin. Yoki rasm, mehnat fanlarida ko'proq qo'l bilan bajariladigan jarayonlar ko'p bo'lganligi sababli jismoniy tarbiya daqiqalarini qo'l, bosh bilan bajariladigan jismoniy tarbiya daqiqalarini o'tkazish bu fan o'qituvchilari uchun ham juda ham samarali hisoblanadi. Jismoniy tarbiya daqiqalari o'zi barcha yoshdagi barcha turdagi ta'lim shakllarida o'tirishi bu ta'lim sifatining yanada oshishiga olib keladi. Chunki har qanday o'quvchi bir joyda
bir vaqtda qimirlamasdan o'tirishi yoki ularning hech qanday jismoniy faollikni amalga oshirmasdan darsga bo'lgan diqqat e'tiborni susayish kamayish oqibatida darsning sifati tushib ketishiga olib keladi. Xo'p, keyingi masalaga o'tadigan bo'lsak, jismoniy tarbiya o'qituvchisi yillik ish rejasini tuzish haqida bo'ladi. Jismoniy tarbiya o'qituvchisi yillik ish rejasini tuzishda avvalambor u tayanch o'quv reja asosida, ya'ni tayanch o'quv reja nima? Tayanch o'quv reja bu har yili maktablar uchun belgilanadigan tayanch o'quv reja hisoblanadi. Bu u maktabga, maktab va maktabgacha ta'lim vazirligi tomonidan har yili yangi ishlab chiqariladi. Ya'ni bu nima? Tayanch o'quv reja bu bunda har bir sinflar kesimida fanlar yoziladi va har bir fandan qaysi sinflar necha soatdan dars o'tiladi yil davomida mana shu haqida ma'lumot yozilgan bo'ladi va shu tayanch o'quv reja asosida jismoniy tarbiya o'qituvchilari o'zining yillik ish rejasiga necha soat ajratilgan aniqlab oladi va milliy dastur asosida yillik ish rejasini ishlab chiqadi. Jismoniy tarbiya o'qituvchilari uchun masalan butun maktabda 34 haftalik o'quv yili hisoblanadi. Agar ular tayanch o'quv rejada, masalan, 1-sinflar uchun 1 soatdan dars ajratilgan bo'lsa, ular yil davomida 33 soatlik yillik ish rejasini ishlab chiqish kerak. Chunki 1-sinflarda 1 haftalik fevral oyida prezident ta'tili bor. O'shaning hisobidan ular 33 soat bir yilda jismoniy tarbiya darslarini tashkil qilish kerak. Agar 2-sinflarda 2 soatlik jismoniy tarbiya tashkil qilinishi kerak bo'lsa, ular bir yil davomida 68 soatlik dars jarayonlarini tashkil qilish kerak va yillik ish rejasini ham shu 68 soatga mo'ljallab tuzadi. 68 soatlik yillik ish reja mavzularini jismoniy tarbiya o'qituvchilari milliy dasturdan olishadi. Xo'p, tayanch o'quv rejada yana nimalar yoziladi? Tayanch o'quv rejada qaysi sinflardan boshlab jismoniy tarbiya darslari 2 guruhga bo'linib o'tiladi? Ya'ni tayanch o'quv rejada yozilgan 8-sinfdan boshlab, agar o'quvchilar soni bitta sinfda 25 ta va undan ortiq bo'lsa, o'sha sinflarni 2 guruhga bo'lib o'tish aytib o'tilgan. Ya'ni bunda 8-sinf bo'lsa, o'quvchilar soni 25 ta yoki undan ziyod bo'ladigan bo'lsa, bu sinf o'quvchilarini jismoniy tarbiya o'qituvchilari 2 guruhga bo'lib o'tiladi. Bu degani bitta sinfda 2tadan 68 soatlik dars bor degani hisoblanadi yil davomida. Jismoniy tarbiya darslari keyin o'tilish jarayoniga qarab 2 ta guruhga bo'linadi. Ya'ni sport zallari bor maktablar hisob bor, ya'ni sport zallari yo'q maktablarga bo'linadi. Sport zallari bor maktablar bu yil davomida darslari to'liq olib boriladi va to'liqligicha 2 soatdan o'tiladi har haftada. A sport zallari yo'q maktablarda esa birinchi biz bilamizki, O'zbekistonimiz hududida 1-noyabrdan 1-martgacha kuz-qish mavsumi hisoblanadi. Bu jarayonda sport zali yo'q maktablarda jismoniy tarbiya darslari haftasiga 1 soatdan o'tiladi va jismoniy tarbiya o'qituvchilariga ana shu 1 soatlik o'tilgan darslar uchun haq to'lab boriladi. Jismoniy tarbiya o'qituvchilarining yana qanday vazifalar bor? Jismoniy tarbiya o'qituvchilari o'quvchilarni darsga tayyorlash jarayonida ularning sog'lig'iga juda katta e'tibor qaratish kerak hisoblanadi. Ya'ni ularning birinchi darsga kelishidan avval ularning tibbiyot daftarchalari bilan tanishish, ularning sog'lig'i bilan tanishish kerak hisoblanadi. Chunki o'quvchilarni jismoniy tarbiya darsiga sog'lom tarzda kirmasligi yoki sog'lig'ida muammo bo'lgan o'quvchilarni jismoniy tarbiya darsiga jalb qilish jismoniy tarbiya o'qituvchi uchun bu katta xato hisoblanadi. Jismoniy tarbiya o'qituvchisi shuning uchun yil boshida o'quvchilarni darsga chiqarishdan avval ularning sog'lig'i bilan tanishib, sinf rahbarlaridan yoki maktab hamshirasidan ularning sog'lig'i haqida ma'lumotga ega bo'lishi kerak. Agar sog'lig'ida muammo bor bo'ladigan o'quvchilar yoki operatsiya bo'lgan o'quvchilar bo'lishi mumkin. Bu o'quvchilarga o'quvchilar bo'yicha direktor o'rinbosari buyruq chiqaradi va ular dars jarayoniga formada qatnashishadi, lekin ular dars jarayoniga qatnashmaydi, ular faqat o'tirishadi.
ularga o'zlarining sog'liqlariga ziyon bermaydigan shakldagi ma'lum bir mashqlarni jismoniy tarbiya o'qituvchisi tanlab beradi va shu mashqlarni bajarish jarayonini o'qituvchi muntazam kuzatib boradi. Agar bu mashqlarni bajarish jarayoni unga og'irlik qiladigan bo'lsa, u bu mashq jarayonlarini bajarish imkoniyatida bo'lmasa, o'quvchi unga nazariy bilimlar beradi va o'sha nazariy bilimlar bo'yicha u o'quvchilarni savol-javob qilish orqali unga choraklik baholarini chiqarib boradi. Jismoniy tarbiya o'qituvchisining bugungi kunda maktabda bajarilish kerak bo'lgan vazifalari mana shulardan iborat. Jismoniy umum ta'lim maktablarida jismoniy tarbiya o'qituvchilarining asosiy vazifasi bu jismoniy tarbiyada o'quvchilarni sog'lomlashtirish, ularni keyingi hayotida olib boradigan kasbiy faoliyatidagi ko'nikma malakalarini shakllantiradigan jismoniy harakatda bo'lish imkoniyatini yaratish, vatanparvarlik ruhida tarbiyalash va ularda ahillik, inohlikni tarbiyalashdan iborat hisoblanadi. Xulosa qilib aytganda, bugungi mavzuyimiz shu. E'tiborlaringiz uchun rahmat.